Alaykum, assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aka uka, do'st birodarlar va Ismoil akkauntining ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlar va qo'cha ishqibozlar. Akalar, bugun Namangan viloyati Yorqo'rg'on mol bozorini обзор larini qilib berishga harakat qilamiz. Yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yinglar. San chiqmasin, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha обзор larni qilib berishga harakat qilamiz, akalar. Bugun hafta sanamizning 20-may, haftaning chorshanba kuni, akalar. Yosh buqachalarni обзор larini qilib berishga harakat qilamiz, akalar. Xudo xohlasa, ikkinchi sahifamizga Xunajon mol bozorini обзор ini qilib qo'yamiz, akalar. Qani, ketdik, videoni cho'zib o'tirmasdan boshladik. Akalar, mana zo'rlaridan. Buybastlari bir 5 plyuslaridan. Mana shu ikkalasini hozir paytda savdosi bo'lyapti, jazma. Va qancha savdosi bo'lyapti? 50 million bular ham qilarmiz. Ha? Qancha savdosi bo'lyapti? Ikkalasi 41 million savdosi bo'lyapti. Bunisi simental. Mana, 41 million jubiga. 41 million savdosi bo'lyapti hozir paytda. Ikkalasimi? Ha. Ha, beringlar, ey. Yaxshi bo'lyapti ekan u. Xudo aka. Hozir paytda bo'lyapti ekan. Bunisi narxi qancha ekan bular? 22 kami bor bu qo'cha. Qo'ybaslari, 1.5 plyuslari aka. Savdosi ham bo'ldimi aka? 21 million savdosi bo'lyapti jonivorimiz. Yaxshi, barakasini bersin. Ko'rsang ham. Bugungi bozorimizda yosh ko'chalar ko'p. Qancha ekan puli? 13 million kami bor. Bo'ybaslari 95 plyuslaridan. Savdosi qancha bo'ldi savdosi? 11 million savdosi bo'lyapti jonivorimiz. 11 million. 95 plyuslar. Mana 90 plyuslaridan. Endi deb qo'chamiz. Puli qancha ekan aka buni? 12,5 kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 10 million 800 ming savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Hozir paytda. Yaxshi, barakasini bersin. Jonivor yaxshi, ko'chati ham bor. Ha, savdo bo'lyapti joyida, ha. Qancha? Voy. Savdosi qancha bo'lyapti? 11 bo'lyapti. 11 11 million savdosi bo'lyapti hozir paytda. Jonim, bravo. Qanchadan bo'ldi bular? 33 dan aka. 33 dan 45 million dedim. 3 million 300 dan savdosi chiqdi. Barakasi bo'pti, akalar. 3 million 300 dan. Ucharchilar. 95 plyuslari. Puli qancha ekan bu? 20 million kami bor. Savdosi qancha bo'lyapti? 16,5 ga 17 savdosi bo'lyapti. Yaxshi, barakasini bersin. Simentalmi bu? Gibridda. Simental gibridchasi. Yaxshi, barakasini bersin. Zo'r narsa ekan shu. Ulug'on ko'chadi. Ha. Yana kichkintoylarimizdan. Qancha puli bu savdosi bo'lyapti? 97. 9 million 700 savdosi bo'lyapti. Bo'ybaslar 1 metr plyuslar. 9 million 700. Ha, bermadingizmi, Hojibo? Bermadingizmi? Bermadingizmi? Ha, beray. Cho'loq bor baraka mana shu. Sotdim degani siz yetkazmaysiz, sotdim degani. Hali sabab bu bo'lsangiz 9 millionga sotasiz, pulzingiz bo'lsa aka. Ha. Bering. 9 million 700 dan savdosi bo'lyapti, akalar. Mana shu. Ko'chami? 9 million qiladi odamlar. 800 ustiga pul beradi. Beray buva. Hisobi chiyap turgan bo'lsa, beray. Bo'lsa 9 ga sotasiz mana shu meni. Akam shu ham beradi. Ha, nasib bo'lsangiz dedi, bobolingiz Yaxshi. ketdi-da. Barakasini bersin. Bu qancha bo'pti? 12 million. 8 8,5 ga sotildi. Xunachi-da? 8,5 ga sotildi. Akalar, 90 plyuslari. Joning sog' bo'g'irlar. Yaxshi, barakasi bersin. Boshqa gap sig'maydi, baraka. Qaysi biri savdo bo'lyapti, akam? 10 million 100 ming mashinasi. 10 million 100 ming savdosi bo'lyapti ekan. Mana shu kichkintoyimizni 85 plyuslari. Ha, jon sog'. Bering ya buva. Yaxshi bo'lyapti ekan-ku. Baraka bor, baraka. Hozir Bering. Degan yaxshi savdosi bo'lyapti. Mana shu barakasi. Yaxshi lekin. Bunisi qancha chiqdi, Hoji buva? 9 million 300 savdosi bo'lyapti. Yaxshi, barakasi bersin. Mana. Majinni nuridan. Nurlaridan akalar. Mana. Qancha ekan bular aka buni? 16 million kami bor. Savdosi qancha bo'ldi akam? 13 million savdosi bo'lyapti. Qo'ybaslari 95 plyuslari. Jon sog' bo'l. Yaxshi maja ekan mana shu. Qaysisiga pul berdingiz? Yaxshi, barakasi bersa aka. Bag'da xunojinlari zo'rlardan kelib qolgan ekan. Xunojin o't ketib qoldi, qaramay. Puli qancha ekan bular? Qanchaga? 16 millionga barakasi bo'pti akalar, mashinasi. Sotilib. 16 millionga. Joni sog' bo'lsin. Barakasi bersin. Ko'chati zo'ridan ekan, akalar. Savdolar ichida har doimgidek Qani zo'rlardan ushlab turibdilar buvamiz. Bilganlar laykdan bosib qo'yasizlar. Puli qancha? 16 million kam bor. Simentalcha, ya? Simentalimiz. Bunachini? Buqami? 16 million kam bor. 75 plyuslar. Ha, jonivor. Savdosi qancha bo'ldi bu? 13 million. 13 million savdosi bo'lyapti jonivorimiz. Kichkintoy variantida. Nomer qo'yib qo'yamizmi har doimgidek? Nomerni ayting. 99lik Hop, 516 hop. 10 24. 10 24 ga 12dagi aloqa yo'q. 12 dan aloqa yo'q. Hop. Qanchadan bo'ldi bularimiz? 3 million 700 dan barakasi bo'libdi akalar. Bunimiz puli qancha ekan? Puli. Ularga 9 kam beramiz. Savdosi qancha bo'ldi? 7,5 bo'ldi. 7,5 savdosi bo'lyapti ekan. 9 million kami bor. Bo'ybaslari 80 plyuslari. Mana. Jonim. Telefon raqam qo'yib qo'yamizmi? Telefon raqamlarni qo'yib qo'yamiz akalar. Ayting nomer. 50 760 09 26. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar akalar, yangi ishlarni bitirib berishaveradi. Uyda ham bormi? Uyda ham bormi? Uyda ham bor ekan akalar. Yaxshi, barakasini bersa bolam bor. Bugungi bozorimizda savdolar avjida. Yaxshi. Hali ham savdosi bo'lyapti shu. Buzilmabdi. Kichkintoy variantlaridan. Bular kimdan bular? Voy, bular sizlardanmi? Qanchadan bular? 13,5 dan? To'rttasi. 13,5 dan kami bor ekan. Bo'ybaslar 90 plyusdan 95 plyusgacha, 1 metr plyusgacha ekan. 13,5 dan kami bor. Savdosi qancha bo'ldi mashinamizda? 13,5 kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 12 3. Bunisichi? 12. Bunisichi? 10 million 300. Bunisichi? Bu savdosi bo'lmabdi akalar. Nega savdolar avjida? Jon azob bo'ldi. Bo'ladi majlarimizda, bozorimizda yaxshi, barakasini bersin. Xoloni kerak. 12 boshqa odamga bermay turuvdim. Men berdim, men berdim. Ha. Shvedni zo'ridan akalar. Ko'chatdi. Puli qancha bor shved zo'ridan? 20 million kam bor. 20 million kami bor. Bo'ybaslari 1 metr plyuslaridan akalar. Joni sog' bo'g'irlar. Oq quloq, oq tumshuqlardan kerak bo'ladiganlarga. 3 oylik. 3 oylikmi? Yemadimi? Yemadi ham o'tamaydi hozir. Yemolarni ham o'tamayveradi aka. Hop. Garantiyasi bormi yemoqchi bog'i? Garantiyasi zo'r. Necha kun berasiz garantiyasi? 10 kunga beraman. 10 kunga garantiyasi bor akalar. Qiziqqonlar telefon qilaverasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Nomerni ayting akam. 93lik Hop. 485 60 70. 60 70 telefon qilaverasizlar akalar. Yaxshi. Barakasini bersin. Shved parodasi. Mana. Akalar. Tozasidan. Uyda ham bor ekan, telefon qilaverasizlar. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Vodiy bo'ylab, vodiydan tashqarida kelishgan holda. Yemoqchi bo'lganlarga 10 kun garantiyalari bor ekan. Yaxshi. Barakasini bersin. Yana kichkintoylarimizdan. Simentallar qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi aka? 31,5 dan. Barakasi bo'libdi. Bo'ybaslari 1.5 plyusdan 10 ajim. Bittasi buqa, bittasi 10 ajidagi. Puli qancha aka buni? Puli qancha? Savdosi bo'lyaptimi? Ya siz bilmaysiz. Yaxshi, mana akalar. Sifatli legendalari. Jonim sog' bo'lsin. Shved. Bilsan shved ekan. Ko'chat zo'r ekan mana shu. Bunisini. Bo'yvaslar 1 metr plyuslaridan. Mana. Bunisi ham zo'rlar. Hammasi ko'chatidan. Akalar. Arzon variantidan emas, ko'chatidan. Oladigan ekanda, rosa. Har bittasini bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Arzon. Ha, akalar. Puli qancha ekan mana shunimizni? 21,5 ga beramiz. 21,5 ga beramiz deyishyapti, yo'qsa. Bunisichi? 24 dan kam bor ikkalasi. 24 dan kam ozmuncha. 24 dan kami bor ekan akalar. Mana. Alloh. Yana eskilar ekanda, joni sog' bo'g'irlar. Mana 24,5 dan beramiz deyishyapti. Bularimiz-chi, buva? 17,5 kam bor. 17,5 kam bor. 17,5 kam bor. 17,5 kam bor. 18,5 kam. 18,5 kam bor. 15 kam bor. 15 million kami bor. Qo'ybastlari 95 plyuslari. Akalar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Akalar, lekin Ismoil akamizda har doimgidek sifatda zo'rlaridan olib keladilar. Ha, akalar. Yaxshi, barakasini bersin, avvalambor. Nomerlarini qo'yib qo'yamiz, akalar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar, akalar. Ora korpuslari ham, old korpuslari ham butun narsalar. Yelka holatlari ham, oyoq qo'llari ham qarab ko'rasiz. Aka o'zi bilasiz. Просто yaxshi o'zgarayotganligiga tavsiya qilib qo'ydim xolos Orbek aka. Nomerni aytay. 93lik. Hop, 20 million 500 mingga beraman Orbek aka sizga. 93lar. 926 Hop, 03 03 92. 0392 ga telefon qilaverasizlar. 24 ga 7 dastlabki xizmatlarimiz bor. Vodiy bo'lib, vodiydan tashqarida kelishilgan holda akalar. Barakasini bersin avvalambor. Mana. Sifatli arzon turlaridan. Oladigan ko'chatlardan akalar. Joni sog' bo'lsinlar. Puli qanchadan ekan aka bularimizni? Nechtasini? Uchtasinimi? 16,5 dan kami bor. Bo'ybaslar 1 metr 1.5 plyuslari. Mana. Jonivorlar. Savdosi qancha bo'ldi mana shu uchtasini? Bittasini sotdim hozir 15 million 200 ming. 15 million 200 mingga bunisini barakasi bo'pti akalar. Bularimizchi? 15 milliondan savdosi bo'lyapti ekan. Bularimiz qanchadan aka? Bular 14,5 dan kam bor. 14,5 dan kam bor. Bo'ybaslari 90 dan 1 metr plyusgacha. Mana. Ko'chatini ko'ryapsizlar, qo'rqo'rpuslari ham butun, kalla holatlari ham mana akalar go'dak hali beradi. Joni sog' bo'g'irlar. Mana. Bir qator old tarafidan ham o'tib ko'rsatib qo'yamiz. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Lekin yaxshi ko'chatlar ekan akalar. Bugungi bozorimizda savdolar avjida bo'ldi. Chunki hayvonlar o'ta ham ko'p. Mana. Yaxshi. Nomer qo'yib qo'yamizmi aka? Hop, 94 504 08 85. 08 85 ga telefon qilaverasizlar akalar. Yaxshi. Barakasini bersa avvalambor. Jonim sog' bo'linglar. Savdolar avjida. Ha. Biz yakunlanib qoldi bozorimizda. Lekin ular o'ta ham ko'p mana. Undan boshlanib ketdi. Hozir paytda. Bularimiz qanchadan ekan bular aka? Qancha? Mana 19 million kami bor. Bunisichi aka? 18 kami bor aka, 19 million kami bor. Bo'ybaslari 1.10 plyuslarida. Bunisichi? 18,5 dan kami bor uchalasi. Bo'ybaslari 1.10 plyuslari. Katta. Ularga o'tganmiz akalar mana. Kalla boshlarini bir qator ko'rib ko'rasizlar mana. Old holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Oq quloq oq tumshuqlaridan ham bor. Orqa korpuslari butun. Gaz uzun narsalar akalar. Savdosi qancha bo'ldi mana shu ikkalasi? Mana shu o'zi qancha bo'ldi? Qancha? 17 million 300 ming. 16 million, 17 million 300 ming. Bunisichi? 16,5. So'radi. Uchovini. Uchovini 16,5 dan so'radi bahosi. Yaxshi, barakasi bersin. Nomer telefon raqam qo'yib qo'yamizmi? 94 lar. 119 41 45. 119 41 45 ga telefon qilaverasizlar akalar. 24 ga 7 aloqadamiz deyishyapti. Dastlabki xizmatlarimiz bor deyishyapti akalar. Avvalambor barakasi bersin. Olganga ham, sotganga ham. Yana mayda bog'chalarga o'tyapmiz. Chunki Xuloja bozorga ulanib ketgan. Ha. Xudo xohlasa obzorlarni qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha. Qanchadan aka mana shular? Nechtasi? 17 dan kam bor. Birinchisi akalar. Ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi, oltinchisi mana shu qorasi oxiri. 17 milliondan kami bor. Bo'ybaslari 1.5 plyuslari. Mana. Yana boshlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Jon sog'liqlarni. Savdosi qanchadan bo'ldi oltitasini? Har xil savdo bo'ldi. Qanchadan bo'ldi? 15,5dan, 16dan, 16,5dan. 16,5dan 15,5 gacha savdosi bo'lyapti akalar, bular bizda kattalar. Bu kichkina to'ylarimiz qanchadan? Sitolar yo'q, sotildi bo'ldi. Qancha ketdi voy? 28 millionga barakasi bo'libdi mana shu. Bo'ybaslar 1.5 plyuslari. Yaxshi. Lekin. Barakasi bersa. Jonim sog' bo'l. Barakasi bersa akalar. Avvalambor olganga ham, sotganga ham barakasini bersin akalar. Xudo xohlasa videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Va Spoilers akkauntiga obuna bo'lish esdan chiqmas akalar. Qo'ldan kelgancha obzorlarni qilib berishga harakat qilamiz akalar. Bittadan like bosib, obuna tugmachilarni bosib qo'yish esdan chiqmas akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Spoilers akkauntiga obuna bo'lish esdan chiqmasin.